Akamiz ikkinchi ishtirokchi. Hozir ketdi. Xudo xohlasa. Jichak bor, jichak ko'p degim keldi. Kommentariy. Kam bo'lib qolsa bular dedim. Mayli. Saloling aka. Kelsin. Necha kam? Buni kam. Kam. Aka, siz подписка bo'lganmisiz? Bo'lmagansiz. Ha. Bo'lganmisiz? Bo'ldi. Oma ko'rib olamiz, oma. Bo'ldi. Kam bu. Yo, onani ko'tarib ko'r shunday qo'lchani. Kam. Necha kam? Kam. Ikkida. Hozir oxirida. Senga bilim bitta. O, kam lekin. Kam. Jichcha tashlab qo'y, jichcha. O'chacha rayoni. Izzatbek 715 bo'ldi. Ha, shuni o'zgartirib qo'yaman endi aka. Xudo xohlasa. Qani. To'xta, to'xta, to'xta. Qani? Bir, Bundan so'ng Qo'y ikkili. Yo'q. Aka, Ofarin, yeb aka, xudo xohlasa. Qachon guruch kerak bo'ladigan bo'lsa, aka, xohlagan mahal chiqib, omad sinab ko'raverasiz, aka. Xudo xohlasa, unaqa qimmat narsa emas. Kilo qilib ber. 5 gramm, 10 grammga, agar 5 gramm chiqadigan bo'lsa, guruchni misol 2 kilo oladigan bo'lsalar, 1 kilosini qo'shib beramiz. 10 gramm 10 gramm farq qiladigan bo'lsa, yo'q, 00 bo'lsa, o'sha $100 olasizlar, xudo xohlasa. Xo'p, hammalaringga omadli xayr tilab qolamiz. Xo'p, bemalol kelishlaring mumkin. Manzilimiz Norin dehqon bozoridan mevalardan o'tib, xo'p, shu yerda. Omadli xayr tilaymiz. Assalomu alaykum.